Bolalarimiz o'zlarini qo'l mehnatlari bilan shunday chiroyli ko'rgazmalar tayyorlab kelgan. Кажу серйозно вам без жартів, і всі їх хочу розвивати. Bu ko'rgazmalarni o'z qo'llari bilan, mehnatlari bilan tayyorlab kelgan. Juda ham xursand bo'ldim ko'rib, bunday natijani ko'rib rosa xursand bo'ldim. Barakalla, bolajonlar. Guruhda ko'rgazma tashkil qilindi. Qo'ldan kelgancha guruhimiz bilan qo'l mehnatlarida foydalandik. Masalan, quyosh batareyali chiroqcha. Juda ham yaxshi, barakalla. Apparat, bu esa ikkinchisi televizor, uchinchisi esa mana bu tizim bloki, eng oxirgisiga o'tsak, bu kompyuter. Maydonchasi, mana bolalar o'ynayotganini ko'rsatgan. Bu yerda ham yurayotgan zebra chiziqlarni, svetoforlar, daraxtlar, ko'kalamzorlashtirish uchun juda ham yaxshi, juda ham ranglarni ham aniq, tiniq bergan, barakalla. Qani, nimalar ishlab kelding? Endi koptokni shu yerga qo'yib olsa, mana shu savatchaga tushadi, ha? Barakalla, juda ham.